Oppo kompaniyasi o'tgan oyda K10 smartfonini taqdim etgan edi. Yaqinda esa ushbu smartfonning kuchliroq versiyalari K10 5G va K10 Pro qurilmalarini e'lon qildi. Ikki smartfon ham Xitoy bozori uchun ishlab chiqarilgan. Hozircha ularning global versiyasining chiqish-chiqmasligi noma'lum. Bugungi videoyimiz ushbu ikkala modelning texnik xususiyatlari va narxlari haqida bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin har doimgidek video yoqsa like, yoqmasa dislike bosishingizni, agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Sizlar bilan ustech, qani bo'lmasam, boshladik. Pro model 120 GHz chastotada ishlovchi 6.62 duymli Full HD Plus rezolyutsiyadagi AMOLED displeyi bilan jihozlangan. Maksimal 1300 nit yorqinlikka ega bo'lgan ushbu displey Gorilla Glass 5 shishasi bilan himoyalangan. Smartfon Snapdragon 888 chipi bilan jihozlangan bo'lib, u 8-12 GB tezkor, 128 va 256 GB doimiy xotira bilan integrallashgan. Chip darajasi flagman bo'lgani bilan qurilmaning kameralari unchalik yuqori darajada emas. Oppo K10 Pro optik tasvir barqarorlashtirish va 1.8 diafragma linzasiga ega bo'lgan 50 megapiksel asosiy kamera, 2.2 diafragmadagi 8 megapiksel ultra keng kamera, 2 megapiksel makro va 2.4 diafragmadagi 16 megapikselli selfie kamera bilan jihozlangan. Qurilmada 5000 mAh sig'imli akkumulyator bo'lib, u 80 watt SuperVOOC texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydi. To'liq quvvatlanishga esa 31 daqiqa vaqt ketadi. Smartfon Dolby Atmos funksiyasiga ega bo'lgan stereodinamik va yuqori darajadagi haptik dvigatelga ega. Ushbu dvigatel Razor bilan hamkorlikda ishlab chiqarilgan. Qurilmaning narxi $385 boshlanadi. Oppo K10 5G. K10 5G bu Pro modelning arzonroq turi hisoblanadi. Uning texnik ko'rsatkichlari oddiy K10 modelnikidan yaxshiroq. Qurilma Dimensity 8000 Max chipi bilan jihozlangan bo'lib, uning xotira imkoniyatlari Pro modelniki bilan bir xil. Qurilmaga 120 MHz chastotada ishlovchi 6.59 duymli LCD displey o'rnatilgan bo'lib, uning maksimal yorqinlik darajasi 600 nitni tashkil qiladi. Albatta bu past daraja. Display Panda Glass shishasi bilan himoyalangan. Kameraning texnik ko'rsatkichlari haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, qurilmaga 64 megapikselli 1.8 diafragmadagi asosiy kamera, 8 megapikselli 2.2 diafragmadagi ultra keng kamera, 2 megapiksel makro va 16 megapiksel 2.1 diafragmadagi selfie kamera o'rnatilgan. Smartfonning 5000 mAh sig'imli akkumulyatori 67 wattda quvvat oladi. K10 5G ham Pro model kabi Dolby Atmos funksiyasiga ega stereodinamik va yuqori darajadagi haptik dvigatelga ega. Uning narxi $310 boshlanadi. Ushbu smartfonlar haqidagi bizdagi ma'lumotlar shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.